Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Yillar davomida Shortan gaz majmuasidan gaz kondensati o'g'irlab kelingan. Qashqadaryo viloyati prokurori birinchi o'rinbosari Farhod Shaymanov o'sha vaqtdagi bosh vazir topshirig'i bilan gaz kondensati o'g'rilarini yo'q qilishga kirishadi. Gaz kondensatining noqonuniy savdosi bilan shug'ullanib kelgan mashhur Shayna jinoiy to'dasini fosh etgan prokuror, sobiq bosh prokuror Rashid Qodirovning qahriga uchraydi. Ta'qiblardan so'ng u sahnalashtirilgan tezkor tadbir orqali pora olishda ayblanib, 8 yilga kesiladi. Uning keyingi hayoti tahdid, tazyiqlar va qamoqdagi qiynoqlar bilan o'tadi. Video davomida aynan mana shu voqea tafsilotlariga to'xtalamiz. Bir necha yillik murojaatlaridan so'ng to'la oqlangan Farhod Shaymanov davlat va xalq mulkini himoya qilish vazifasini bajarishi ortidan boshiga tushgan kulfatlar haqida so'zlab beradi. Voqeamiz qahramoni prokuratura tizimida ishlagan. Uning biografiyasi boshqa xodimlarniki kabi bo'lishi mumkin edi. Biroq bir nuqtaga kelib, boshqa tarafga burilib ketdi. Hibsga olinishi, qiynoqqa solinishi va oxir oqibat tuhmat bilan qamoqqa tashlanishi bilan tugadi. Sababi o'z kasbi taqozosi ila u maxfiy topshiriqqa asosan jinoiy guruhni javobgarlikka tortgan edi. Bu uning vazifasi-ku, deysiz albatta. Ha, shunday. Biroq u fosh qilinishi mumkin bo'lmagan jinoiy guruhlarga qonuniy chora ko'rgani unga qimmatga tushdi. 2006 yilda Qashqadaryo viloyat Milliy xavfsizlik xizmati va prokuraturasiga o'sha vaqtda bosh vazir bo'lgan Shavkat Mirziyoyevning imzosi bilan Shortangazda gaz kondensati mahsulotlari talon-taroj qilinishining oldini olish bo'yicha maxfiy topshiriq keladi. Jinoiy to'da rahbarining ismi Shaynazar bo'lgani bois, bu guruh jinoyat olamida Shayna nomi bilan tilga olingan. Shayna jinoiy guruhi faoliyati 10-15 yillar davom etib kelgan. Zavodda maxsus yirik quvur o'rnatilib, u orqali gaz kondensati qisqa vaqt ichida kerakli jihozlarga to'ldirib olingan va O'zbekistonning barcha hududlariga yetkazib berilgan. Shuningdek, Shayna jinoiy to'dasi kondensatni qo'shni Afg'onistonga ham sotib kelgan. Bu ishda tabiiyki Shortan gaz rahbariyati ham aloqador bo'lgan. Farhod Shaymanovning aytishicha, Shortan gaz zavodidagi bu qing'irliklardan deyarli butun Qashqadaryo ahli xabardor bo'lgan. O'sha vaqtda bosh vazir lavozimida bo'lgan Shavkat Mirziyoyev yillar davomida mustahkam ildiz otgan jinoiy to'daga barham berish bo'yicha maxsus topshiriq beradi. Shayna to'dasi prokurorning oilasiga va shaxsiy hayotiga ham tahdid qiladi. Uni mashinada portlatib yuborish bilan qo'rqitadi. Ushbu topshiriq yuzasidan Qashqadaryo viloyat Milliy xavfsizlik xizmati boshqarmasi boshlig'i Aleksandr Morozov va viloyat prokurorining birinchi o'rinbosari Farhod Shaymanovlar hamkorlikda tegishli chora-tadbirlar belgilab, jinoiy guruhni fosh etish bo'yicha surishtiruv-tergov jarayonlarini boshlab yuboradi. Mazkur topshiriq bajarilishi jarayonida Surxondaryo viloyati orqali Tojikiston va Afg'oniston davlatlariga aylanma yo'llar orqali g'ayriqonuniy ravishda olib ketilayotgan 40 tonna gaz kondensat mahsulotlari Qashqadaryo viloyati Dehqonobod tumani hududida huquqni muhofaza qiluvchi organlar xodimlari tomonidan qo'lga olinadi. Ammo jinoiy guruh a'zolari organ xodimlariga faol qarshilik ko'rsatib, 4 nafar ichki ishlar bo'limi xodimining qo'l va oyoqlarini sim bilan bog'lab, og'izlariga latta tiqib, chuqurga tashlab yuborishadi. Shundan so'ng holat yuzasidan jinoyat ishi qo'zg'atiladi. Jinoiy guruh a'zolarini fosh etish va ushlashga qaratilgan keng ko'lamli tergov tezkor tadbirlar o'tkaziladi. Dastlab tuman prokuraturasi tomonidan olib borilayotgan tergov harakatlari unga turli kuchlar ta'sir eta boshlaganidan so'ng viloyat prokuraturasi tergov bo'limining ish yurituviga o'tkaziladi. Shaymanov viloyat prokuraturasi jinoyatlarni tergov qilish bo'limi boshlig'i Fayziyevga jinoyat ishini o'z ish yurituviga olish,
to'liq va sifatli tergov harakatlarini amalga oshirish haqida ko'rsatma beradi. Jinoyat ishi tergov harakatlari davomida jinoyatni sodir etgan shaxslarga nisbatan tegishli dalil to'planib, dalillar va guvohlarning bergan ko'rgazmalari asosida jinoyatni sodir etgan shaxslar ehtiyot chorasi sifatida qamoqqa olinadi. O'sha paytda amalda bo'lgan tartibga ko'ra jinoyat ishidagi ayblanuvchilarning qamoqqa olish to'g'risidagi sanksiyalar shaxsan Farhod Shaymanov tomonidan imzolanadi. Ammo ko'p o'tmay tergov harakatlari sustlashib qoladi. Viloyat prokurorining ko'rsatmasi bilan tergov harakatlarini o'tkazayotgan Fayziyev biron bir asossiz ishdan chetlatiladi va lavozimidan ozod etilib, tuman prokurori yordamchisi lavozimiga o'tkazib yuboriladi. Tergov harakatlari esa ishdan bevosita manfaatdor bo'lib kelayotgan viloyat prokurorining o'rinbosariga olib beriladi. Shundan so'ng Farhod Shaymanov bosh prokuror Rashid Qodirovning qabuliga borib, unga kondensat masalasi bo'yicha bo'layotgan voqealarni aytib, yordam so'raydi. Lekin Rashid Qodirov hech qanday yordam bermay, ushbu jinoyat ishidan chetlatish maqsadida Shaymanovni Qashqadaryo viloyat prokurorining birinchi o'rinbosari vazifasidan Surxondaryo viloyat prokurori o'rinbosari vazifasiga asossiz o'tkazib yuboradi. Qashqadaryodagi lavozimidan chetlatilgan Farhod Shaymanovga nisbatan noma'lum shaxslar tomonidan turli ta'qiblar boshlanadi. Bu orada gaz kondensat ishi bo'yicha tergov yakunlanib, 67 nafar shaxsga nisbatan jinoyat kodeksining turli moddalari bilan ayb e'lon qilinib, tegishli ehtiyot choralari qo'llanilib, ayblov xulosasi bilan jinoyat ishi tegishli sudlovga yuboriladi. Ish viloyat sudida ko'rib chiqilib, 67 kishi tegishli jinoiy jazoga tortiladi. Tergov ishiga to'sqinlik qilishga uringan ko'plab prokuratura xodimlari ham jinoiy javobgarlikka tortilib, lavozimlardan bo'shatiladi. Farhod Shaymanovning aytishicha, gaz kondensat ishidan manfaatdor bo'lgan sobiq bosh prokuror Rashid Qodirov uni Surxondaryo viloyat prokurori o'rinbosari lavozimidan ham ozod etib, Zangiota tuman prokurorining yordamchisi lavozimiga o'tkazib yuboradi. Nohaq lavozimdan olinishi, ruhiy zo'riqish, ta'qib va tahdidlar sabab Shaymanov sog'lig'ini yo'qotadi. Oyoqqa turgach Zangiota tumani prokurorining yordamchisi lavozimiga kirishishga majbur bo'ladi. 2008-yil 4-iyul kuni Shaymanovning ushbu vazifada ishlay boshlaganiga 12 kun bo'lganda unga nisbatan ochiqdan-ochiq tuhmat uyushtiriladi. Muqaddam bir necha marotaba sudlangan shaxs yollanib, Zangiota tuman prokuraturasi binosiga kiraverishdagi militsiya posti yonida cho'ntagiga pul tiqishga urinishadi. Shaymanov bunga qarshilik ko'rsatishi oqibatida tezkor tadbir ko'ngildagidek chiqmaydi. Ammo shunga qaramay, unga nisbatan jinoyat kodeksining 210-moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atiladi. Shundan so'ng u uchun davomli qiynoqlar boshlanadi. Unga qamoqxonada dahshatli azob berishadi. Mening tirnoqlarim orasiga igna tiqishdi. Yerto'laga olib kirib kaltaklashdi. Mahbuslarga do'pposlatishdi. Har 3 kunlik qiynoqlardan so'ng tongda prokuror Tohir Husanov kelib, mendan iqror ko'rgazmasini talab qilardi, deydi Shaymanov. Men o'lim bilan olishdim. Har 3 kunlik qiynoqlardan so'ng hushimdan ketgan vaqtlarim bo'ldi. Tunda qamoqxona yerto'lasida oyoqlarim tagiga suv to'ldirilgan baklashkalar bilan urishgan. Menga berilgan shuncha azoblar boshida Tohir Husanov turgan edi. U menga seni 10 modda bilan qamatib, umringni qamoqxonada chiritaman, deb o'shqirar edi, deydi Farhod Shaymanov. Ruhiy va jismoniy qiynoqlar ostida qolgan Shaymanov mazkur ishda ayblanib, sud hukmi bilan 8 yil muddatga ozodlikdan mahrum etiladi. Qariyb 2 yil umrini qamoqda o'tkazgan Shaymanov ozodlikka chiqiboq o'zini oqlashlarini so'rab, arizalar yoza boshlaydi. Uning turli instansiyalarga yozgan ariza va shikoyatlarining sonini sanog'iga yetib bo'lmaydi. Shavkat Mirziyoyev prezident bo'lib saylangach, Shaymanovda umid uchqunlari yana alangalanadi.
Tezkor va takror yo'llanavergan shikoyatlar samara berib, uning ayblilik masalasi qayta ko'rib chiqiladi. Jinoyat ishlari bo'yicha Toshkent shahar sudi apellyatsiya instansiyasining 2018-yil 20-apreldagi ajrimi bilan Farhod Shaymanov mutlaqo aybsiz deb topilib, oqlanadi. Bosh prokurorning 2018-yil 24-avgustdagi 869-son buyrug'iga asosan Farhod Shaymanovning egallab turgan lavozimidan ozod qilinishi va prokuratura tizimidan chetlatilishi haqidagi 2018-yilgi 105-sonli buyrug'i bekor qilindi. Adliya katta maslahatchisi darajali unvoni tiklandi. Biroq Farhod Shaymanov o'z lavozimini hamda 14 yillik ish staji tiklanishini, shu bilan birga ko'rgan moddiy va ma'naviy zararlar qoplanishini talab qilib sudga murojaat qilgan. Da'vo kiritish uchun qonun hujjatlarida belgilab qo'yilgan muddat o'tkazib yuborilgani bois, sud Shaymanovning ishga tiklashga oid talabini rad etdi. Ammo Shaymanovning da'vo talablari qisman qanoatlantirib, unga yetkazilgan ma'naviy zarar uchun 100 million so'm miqdorida kompensatsiya to'lanishi belgilandi. Fuqarolik sudi Shaymanovga moddiy zararni undirish haqidagi talab bilan oqlov hukmini chiqargan sudga murojaat qilish tartibini tushuntirgan.